axborot ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'ztransgaz aksiyadorlik jamiyati mutasaddilari ishtirokida matbuot anjumani o'tkazildi unda ko'plab masalalar jumladan o'ztransgaz faoliyatining 2022 yil birinchi chorak yakunlari bo'yicha hisoboti ko'rib chiqildi anjumanda ta'kidlanishicha mutaxassislar tomonidan gaz ta'minoti to'g'risidagi qonun loyihasi ishlab chiqilib energetika vazirligiga taqdim etilgan bundan tashqari soha ekspertlari o'zbekiston respublikasi magistral gaz transporti tizimini tarmoq kodeksi ustida ish olib borayotganliklarini ham aytib o'tgan matbuot anjumanida ushbu kodeksning ahamiyati haqida ham ma'lumot berildi bu tarmoq kodeksi o'zbekiston respublikasi magistral gaz uzatish tizimini boshqarish va uni eksplutatsiya qilish bilan birgalikda qo'shni davlatlarning magistral gaz quvurlariga ulanish uchun yagona hujjat bo'ladi qo'shni e, mana turkmaniston qozog'iston respublikasi tojikiston qirg'iziston Respublikasining magistral gaz uzatish tizimlariga ulash va ulardan foydalanish ma'lum hajmdagi gazlarni har ikki uch davlat o'rtasida bir biriga o'tkazish bo'yicha bugungi kunda e, mana shu hujjat yo'qlig'i uchun bizga shunaqa topshiriq bo'lib bugun e, biz magistral gaz uzatish tizimini tarmoq kodeksini ishlab chiqdik